Bizda qo'rquv, bilasizmi, yoshligimizdan singdiriladi ota onamizdan birinchi bo'lib. Dorivozlarda bola 2 yoshgacha dori o'ynashni o'rgatilar ekan. Nima uchun, bilasizmi? 2 yoshgacha hech kimdan qo'rqmaydi. Birinchi qo'rquvni ota onamiz singdiradi. Manga adam rahmatli shaytonlar o'tiribdi derdilarda daraxtlarda. Tasavvur kimga edi? 20 yoshgacha qo'rqib yurganman. 20 yoshgacha qo'rqardim. 20 yoshimdan keyin tasavvurlarim kamayib qoldi. Qo'rquvlar afsonaga tushunib yetdim. O'ylamasangiz, qo'rqmaysiz. Keyin olim yo'q, ular hatto shayton bilan gaplashib aytsa, shayton aytadi senga: "Ey, man senga mansab beraman, boylik beraman, joy beraman" desa, "Iya", deydi boshingga urib. Bir kuni mana Sarvar olam yaqinda yo'q, o'qiganman ancha oldin. Sarvar olam masjidga kelib tursalar, shayton turgan ekan. "Allohni maxluqoti, nima qilib turibsan?" desa, "Bu yerda insonlarni ibodatini buzgani kelgan edim." "Nima uchun jim turibsan?" desa, "Bu yerda olim uxlayotibdi." "Nima anaqasi bo'ldi?" "Agar hozir bularni buzsam, olimni uyqusi qochib ketadi, menga keyin ko'proq zarar yetadi."